Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shoshilinch xabar. Toshkent ko'chalarini yomg'ir sababli suv bosmoqda. Toshkentda qo'yliqni suv bosgan haqida videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Bugundan boshlab Toshkentda kuchli yomg'ir yog'ishni boshlagan. Ural hududidan sovuq va nam havo kirib kelishi sababli chorshanba kungacha O'zbekistonda yog'ingarchilik va haroratning pasayishi kutilmoqda. Yog'ingarchiliklar oqibatida O'zbekistonning ba'zi hududlarida suv bosish xavfi ham e'lon qilingan. Ben Toshkent ko'chalari uzi hammasi suv toshib yotibdi. Choyablar.